Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilar, bugun Madinani qo'y bozoriga keldik. Qo'y, tuya, shunaqa jonivorlar bor. Oq qo'yli bor ekan. Hoppa. Maşallah. Jamil. Assalomu alaykum. Ama Araplarning zotdor qulog'i uzun echkilari ham bor ekan. Qarab turibsiz. Yaxshimisiz? Subhanalloh. Oyim tozalab turishar ekan. Biza qidirgandek qo'y topilib qolar. Ko'p kichkina qo'ylar-da bu joylarda. Chiroyli qo'ylar bor ekan. Sistemi yaxshi. 650 riyalda kichkina qo'y. Yaxshimi shu bizani kurkalardan sal? Kurkadi. 20 kilo, toza 17 kilo chiqadi deyaptilar. Qo'ylar rosa ko'p ekan. Jonivorlar. Lekin qimmat etishyapti. Qimmatroq etishdi, baribir sodalashamiz hozir. Qimmatroq etishdi. Bu qo'ylar ko'pi dumliydi, mana dumi ham rosa uzun. Dumi ham rosa uzun. Dumbasi rosa shirin bo'ladi. Dumbasi rosa shirin bo'ladi. Mana qo'y ham chiroyli qo'y ekan. Subhanallah. Kichkina qo'ylar ekan. Boshi ham kichkina. Boshi mana ushtimdan sal kattaroq ekan. Lekin rosa shirin qo'ylarning mazasi go'sht. في سواء شيخ زيد شويه. في عندي سواكن في 1200 وفي عندي سواكن 1000 ريال. تعال شوف. Juda qimmat etishyapti. تعال هنا يلا شو مالك. Bizaga bir 12-13 kilolik qo'y kerak edi. Shu joydan oldik bittasini. Qo'ylar rosa ko'p ekan. Bu ham chiroyli qo'y ekan. Bu yoqda echkilar bor ekan. Echkilar ham kichkina. Bu tog' echkisiga o'xshaydi, tepaligiga chiqyapti. Yemni ustiga. Tog' echkisimisiz? Echkilar. Qisqasi 13 kilolik qo'y. 600 riyal pul. Makkada arzonroq qo'ylar. Madinada qimmat. Makkada arzon. Nisbatan. تصورنا فراس. جزاك الله خيرا. هنا. شكرا. بارك الله فيكم. بالعافيه. Bularni qo'y so'y beradigan kushxonalari ham bor. Juda katta ekan, mana bu joydan olib kirib
ichkarida so'yib berisharkan. Assalomu alaykum. Alayhissalom. Bu kassasiga xizmat haqi beriladi. Kvitansiya olib kirib so'yib berisharkan. Qo'ylarni chiqishyapti. روح قرب روح. راح قدام كلها. Ha, kafe. Shukran. Kafe qo'ylarni tushirib بعيد بقى. tushxona ekan. يجي كويس. هذا لوتن خربان هذا لوتن ده. كم واحد هذا غنم مثل- يذبح أخي؟ واحد غنم بكم يذبح؟ 29. 29. 29 riyolga so'yib berisharkan. قرقستان La, Uzbekistan, اوزبكستان Uzbekistan, ayol. علي اسمر Qo'ylarni so'yib bo'lib xohlagandek qilib bo'lib ham berisharkan maydalar. Qo'ylarni so'yib bo'lib xohlagandek qilib bo'lib ham berisharkan maydalar. Bo'lib chiroyli qilib berisharkan, xohlagancha qilib. Xohlasa qiyma qilib beradi. Xohlaganlarga qiyma qilib beradi. Pokiza qilib yuvib chiroyli qilishyapti. Go'shtni bo'ldiryapmiz hozir. Qozon kabob qilinadi. Kushxonalari juda chiroyli yo'lga qo'yilgan ekan hamma narsa. Ishchilar ham ko'p ekan, tez qilib berishardi. Bu ishchilar ham ko'pi Pokiston, Bangladesh menimcha. Mana bizlarni qo'yib bitta salafanni choriydi bo'ldi. Olib ketishyapti. Mashinaga ham olib chiqib berardi. Kichkina qo'ylar shunaqa bo'ladi-da.